Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimga xush kelibsiz. Bugungi videomiz ozgina oldingi videolarimdan ozgina farqli bo'ladi. Ya'ni bu qanaqa video bo'ladi deydigan bo'lsangiz, bir opamiz bizga murojaat qildi. Guli ismlari, Guli Samarqand viloyatidan, Samarqand viloyatida yashaydigan bir opamiz bizga murojaat qildiki, Rossiyaga ketayotgan ekanlar, ya'ni Moskva shahriga Domodedovo aeroportiga uchayotgan vaqtlarida, ya'ni Samarqand viloyatidan Samarqand aeroportidan uchayotganda bir akamiz kelib bir iltimos qilgan ekanlar, ya'ni bir metr skani to'lganligi haqidagi guvohnomani o'sha Domodedovo aeroportigacha olib borib berishlarini iltimos qilgan ekan va opamiz ham savob uchun yo'q demasdan ushbu metr skani olib uchgan ekanlar va u opamiz, Gul opamiz Ikrom aka degan insonga olib borib berish kerak bo'lgan va nomerlarni olgan, lekin o'sha Domodedovoga borganda o'sha nomerga telefon qilsa telefon ishlamagan ekan, ya'ni o'sha telefon raqami ishlamagan, Ikrom akani raqami va metrisga o'sha Gulyopani o'zlarida qolib ketgan. Hozirgi videomiz o'sha mana shu videomiz, Ikrom aka ushbu videoni ko'rib bizlarga aloqaga chiqishlari uchun, ya'ni video uchun sizlardan bittadan like so'rayman, sababi baribir bosgan likelaringiz ushbu video ko'proq ko'rilishi uchun bo'ladi va qaysidir jihatdan sizning ham foydangiz tegishi va qandaydir savob ishga qo'l urishingizga sababchi bo'ladi. O'ylaymanki, likeni bosdingiz, rahmat like uchun. Agar kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, kanalimga ham obuna bo'lishni unutmang, chunki bundan qiziqarliroq videolarni ham chiqarishga harakat qilaman. Va hozir sizlarga o'sha tug'ilganlik haqidagi guvohnomaning egasini sizlarga ozgina bo'lsa tanishtirib o'tmoqchiman. Xo'sh, Baxtiyor va Samira Ikrom qizi Samarqand viloyati, Samarqand shahrida tug'ilgan ekan. Hozirda otasiga o'sha guvohnoma yetib borolmagan, guvohnoma mana shu bo'ladi. Hozir mana shu yerga sizlarga rasmini ham qo'yaman, guvohnomani. Lekin menda hozircha boshqa ma'lumot yo'q. Ya'ni surat yo'q yoki shunga o'xshagan hech narsa yo'q. Albatta, kimdir bilsa, kimdir tanisa agar mana shu meni va shu videoni ostidagi kommentariyaga yozib qoldirishlaringizni so'rab qo'ygan bo'lardim, chunki o'zlaringiz bilasizlar, dokument masalasi, hujjat masalasi chet elda yurganda umuman O'zbekiston ichida hamma joyda juda ham kerakli narsa, juda ham qiyin. O'zlaringiz bilasizlar, ikkinchi marta yana dokument qilganda ko'p yana qiyinchilik tug'dirishi mumkin. O'shaning uchun sizlardan hech narsa ketmaydi, bepul, hamma narsa tekin. Bittagina like bosishlaringizni ushbu video uchun sizlardan so'rab qolaman. Ya'ni opamizga yoki ozgina bo'lsa-da yordam bo'ladi va Ikrom akamizga bir-birlarini topib o'sha metrisga ishlarini hal qilishi uchun, bizaga hech qanaqa foydasi tegmasa-da hech bo'lmasa savobi tegadi degan maqsadda ushbu video rolikni tayyorlayapman. Agar o'ylaymanki, video uchun like ni bosdingiz va qaysidir jihatda savob ishga qo'l urdingiz. Sizlarga sog'lik va boylik tilab bugungi videoni yakunlayman. Xayr, salomat bo'ling.